ya'ni SMS orqali elektron qurilmalarni masofadan boshqarish. Hozirgi bu tayyorlagan sheetimizda asosan siz o'z mobil qo'l telefoningiz orqali oddiygina SMS komandalar orqali masofadan turib qurilmalarni o'chirib yoqish imkoniyatini beradi. Yana bizga buning uchun mobil telefon va tayyorlagan platamiz yordam beradi. Ya'ni bunda hozirda 3 ta chiqish porti bor. Uchinchi chiqish portiga siz xohlagan potrebitelni ulashingiz mumkin. Yana nagruzkani hozirda biz SMS komandani jo'natamiz. Ya'ni SMS ga o'zini paroli bor, parolni yozamiz va atpratka qilamiz oddiy SMS komanda orqali. Va biz jo'natgan SMS komandani qabul qiladi. Biz potrebitelga lampochkani ulaganmiz. SMS komanda keldi va ishga tushdi. Va yangiligi haqida ko'k kisida diyod sizga xabar beradi, ya'ni sizga qaytib qo'ng'iroq qiladi shu qurilma ishga tushganligi haqida. Mana hozir bizga qaytib qo'ng'iroq qilish tizimimiz ishga tushdi. Hozir qo'l telefonimiz yana vizib keldi, ya'ni yangilik haqida, ya'ni o'sha qurilma ishga tushganligi haqida. Bu vizibni olib yerdagi ovozni eshitishingiz mumkin. Endi o'chirish uchun o'zini parolini jo'natamiz. Hozir atpratka qilamiz, ya'ni parol yozamiz va jo'natamiz. Kutib turamiz. SMS komanda keldi va mana qurilmamiz o'chdi. Obravodka qildi. Endi sizga qaytib qo'ng'iroq tizimi ishga tushayotgan ko'rsatuvda deydi yana. Hozir qurilma o'chganligi haqida sizga ma'lumot jo'natadi, ya'ni oddiygina telefon qiladi. Tamiz. Mana vizib keldi. Vizibni xohlasangiz olib yerdagi ovozni eshitishingiz mumkin, lekin sizga bepul desa ma'qulroq. E'tiboringiz uchun rahmat.